Keyin xolam bitta narsa aytganlar: manga qiz topilguncha bir yil vaqt ketgan. Akam bilan mani to'yim qo'shaloq bo'lishi kerak bo'lgan. Akamga 3,5 oy, 4 oyda topilgan, manga qidirilgan, bormagan joyimiz qolmagan. Mana shunda daftarimiz, списка miz bo'lardi, har kuni bitta joyga borardik. 7 oy qidirganmiz, topilmagan. Keyin xolam bitta narsa aytganlar: bitta narsani aytasan ixlos bilan, aniq topiladi, deganlar. Hayron bo'lganman endi, 7 oy topilmagan narsa qanaqa aniq topiladi? Bitta oila moshinaga muhtoj bo'lib yurgan ekan. Xolam ularga ham aytganlar shu narsani. Ular ro'za oyida, ro'zani birinchi kunidan aytishni boshlashgan, ro'zani oxirgi kunida tugagan. O'sha 40 000 marta bo'lgan. Hayit kuni tanimaydigan, bilmaydigan odam kelib, bitta moshina shundoq подарка qilib ketganda. Xolam bu narsani aytganlaridan keyin man ham aytishni boshladim. Ixlos bilan 40 000 marta aytganman, сразу topilgan. Agar shu bir oy ichida manga ham qiz topilmasa, akam o'zlari uylanib ketadilar, man keyingi yil uylanishimga to'g'ri kelardi. Bitta tanishimni ko'rib qoldim, birga ishlardik oldin, iftorlikka borgandim. Uzoqdan chaqirib oldilar, "Aka, aka", deb. Keyin borib ko'rishdik, bitta stolda o'tirdik. "Aka, sizni qidirib yuruvdim, to'yimga borasiz", dedilar. Xursand bo'lib gapiryapti. "Shu to'yga siz sababchisiz", dedilar. "Nimaga unaqa deyapsiz?" "Siz menga maslahat berdingiz o'sha paytda, qiz qidirib yurganimda, topilmayapti deganimda, xolamni menga shunaqa narsa aytuvdilar deb menga aytuvdingiz. O'sha narsani man 40 010 marta aytdim, o'sha aytib bo'lishi bilan topildi. To'ylar ham, boshqa narsalar ham tez bo'lib ketdi." Ko'pchilik domlalar ham aytishadi, bu 40 000 marta deyotgan narsam istig'for, aka. Bu narsani qarzi bor, ishi yurishmayotgan, uylanmoqchi bo'lib yurgan odamlar ko'rishini xohlardim.